bitta davlatdan boshqa davlatga ham kelin bo'lishi mumkin. Mana masalan men O'zbekistondan Isroilga kelin bo'lganman. Ya'ni nega mumkin emas ekan? Bir shahardan boshqa shaharga kelin bo'lganlar juda ham ko'p-ku. Ya'ni buni nimasi yomon? O'zingizni ongingizni negativ qo'rquvlaringizga dasturlamang. Ya'ni bu yerda qo'rquv kelyapti. U yerda meni qarindoshim ham, tanishim ham yo'q. Sizga oilangizda, ya'ni kelin bo'lgan oilangizdan tashqari yana qanaqa qarindosh va tanish kerak? Aslida olganda. Ya'ni turmush o'rtog'ingiz bilan baxtli bo'lib ketsangiz, o'ylaysizki, qarindosh urug'ingizni doim surishtirib yurishingizga hojat qoladi deb o'ylaysizmi? Onda-sonda ha, qo'ng'iroq qilib qo'yish, telefon qilish, hol-ahvol so'rash, bordi-keldi qilish onda-sonda mumkin. Lekin turmushga chiqqandan keyin o'sha turmush o'rtog'ingizni oilasi bilan baxtli bo'lishga harakat qilishingiz kerak, chunki ular sizning qarindoshlaringiz bo'lishadi. Chunki ular sizning oilangiz bo'lishadi. Tushunyapsizmi? Ongingizni qo'rquvlaringizga bulg'amang, ya'ni qo'rquvlar ichiga kirmang, sho'ng'imang. Endi yo'l ko'rsating deb siz. Men sizga ko'rsatgan yo'l qayerga turmushga chiqishingizdan tashqari qayerga turmushga chiqishingizdan qat'iy nazar o'sha oilani oilam deb qabul qilishingizni maslahat beraman. Shunda borgan joyingizda baxtli yashab ketasiz.